Bilal Habeşi. Bilal ibn Abu Rabah qop-qora tanli, uzun bo'yli, bir oz bukri, sochlariga oq tushgan, ziyrak soqolli bir qul edi. Makka aslzodalaridan Umayya ibn Xalafning quli edi. Umayya Bilalning musulmon bo'lganini eshitib quturib ketdi. O'ziga qaram bo'lgan bir odamning ruxsat so'ramay, hatto u bilan maslahatlashishni ham lozim ko'rmay, dinini o'zgartirganiga chiday olmay qoldi. Chaqiring menga o'sha axloqsizni. Birozdan so'ng Bilalni uning qarshisiga keltirdilar. Muhammadning diniga kirgan emishsan? Ha, uning diniga kirdim va haqiqiy huzur halovatni o'sha dindan topdim, deb javob qildi Bilal mag'rur qiyofada. Juda soz, ammo endi u dindan qaytasan. Aslo tushunmadim. Dunyo ostin ustun bo'lib ketsa ham bu dindan qaytish haqida o'ylab ham ko'rmayman. Umayya boshqa qullariga o'girildi. Olib boring buni, dedi. Bilalni qamchi bilan savalay ketishdi. Har zarba urilganda qamchi yalang'och badaniga uzun-uzun iz qoldirar edi. Umayya shaxsan o'zi bu qamchilashni nazorat qilib turardi. Bilal har savalanganda ahad, ahad, ahad der edi. Umayya bir ishora bilan savalashni to'xtatdi. U qulining so'zlariga qiziqib qolgan edi. Qamchilar sonini sen sanayapsanmi? Deb so'radi kinoya ila. Yo'q. Bo'lmasa nega har qamchi yeganingda bir, bir, bir deyapsan? Allohu ahad, ya'ni Alloh birdir demoqchi edim. Tushunarli. Bu so'zingdan qaytmaguningcha va ilohlarimizga sig'inmaguningcha kaltaklanaverasan. Umayya yana ishora qildi. Qamchi havoga ko'tarilar, vizillar ekan. Bilalning hech qachon toki tirik ekanman, meni butlarga sajda qilayotgan holda ko'rmaysan, degani eshitildi. Qamchilarning vizillashi davom etar, ahad, ahad so'zlari ham ularning zarbasiga hamohang ravishda takrorlanar edi. Umayya quliga dag'dag'a qildi. Agar biron marta sekinroq urganingni sezib qolsam, sening ham abjag'ingni chiqaraman, bilib qo'y. Darhaqiqat, u hazillashmayotgan edi. Necha qamchi tushganini Bilal ham, uni savalayotgan do'sti ham bilmas edilar. Shunga qaramay, Umayya, ur, yana ham qattiqroq, qattiqroq ur. Yo qaytsin, yo o'lib ketsin, der edi. Yuzida zarracha ham shafqat alomati ko'rinmasdi. Bilal hushidan ketdi. Ey Umayya, ur ataylab shunday qilmoqda. Bilal chindan ham hushidan ketgan edi. Ahad, ahad degan ovoz ham eshitilmay qoldi. Behush vujudga tushirilayotgan qamchi zarbalari endi iz qoldirmay Bilalning yelkasini qora qonga belar edi. Nihoyat xoin bir juft ko'zdan qilingan yetar ishorasi bilan kaltaklash to'xtatildi. Umayya murodiga yetgan kishiday yengil tortib, sharobimni olib keling, deb baqirdi. Ikkinchi kun holdan ketgan Bilalni Umayyaning qoshiga olib kelganlarida oyog'ida turolmas edi. Umayya xonaning bir burchagida turgan butni ko'rsatdi va Bilalga ishora qildi. Qani unga sajda qilgincha, degani edi bu. Bilal butga yaqinlashdi. Umayya yengil nafas oldi. Nihoyat odam bo'libdi, deb o'yladi. Uningcha, demak, qamchilar zarbasi zoya ketmabdi. Bilal butga yaqinlashdi-da, kuchli bir nafrat bilan uning basharasiga tupurdi. Sizlar iloh deydigan bu but o'zining borligidan ham bexabar bir toifdir. Siz
Ortiq so'zga ulgurmadi. Umayya sapchib borib, jon holatda Bilolni tepib yubordi. Bilol yerga yiqildi. Yana qamchilash Bilol qanchagacha kaltaklanganini ham farqlay olmadi. Ammo hushidan ketgunicha Ahad, Ahad deyishdan to'xtamadi. Umayya mahallasidagi bolalarni chaqirdi. Ularga pul berib, bo'yniga arqon solinib, qo'llari orqasiga bog'langan Bilolni ko'rsatdi. Ko'ryapsizlarmi, mana bu dinsizni? Mana sizga ota-bobolaringizning dinidan qaytgan bir xoin. Vazifangiz buni ko'chalarda sudrab toshbo'ron qilish. Qani, bir g'ayratingizni ko'rsatingchi. Agar topshirig'imni ko'ngildagiday bajarsalaringiz, yana pul beraman. Qanday mazza? Ham pul ishlashadi, ham ko'ngilxushlik qilishib, bir dinsizga jazo berishadi. Yur qani ko'raylikchi, hoy dinsiz. Yur tezroq, ablah. Birlari kaltak bilan Bilolni kaltaklagan, boshqalari bo'ynidagi arqondan ushlab tortqilagan holda bu g'aroyib va achinarli tomosha Makka ko'chalari bo'ylab yura ketdi. Orqadan Umayya: "Dadil bo'linglar, bolalar. Shunday qilinglarki, dinidan qaytganiga pushaymonlar yesin", deb baqirib qoldi. "Yur, qani tangrilarga til tekkizgan badbax. Yur, xoin." Bir tomondan haqoratu kaltaklar, ikkinchi tomondan Bilolning to'xtovsiz takrorlayotgan "Ahad, ahad" degan so'zlari bir-biriga qorishib ketdi. Chekilayotgan bu aziyatlar Alloh yo'lida ekanligi, har bir kaltak ma'naviyat olamidan yuksaklarga otilgan bir odim ekanligi haqidagi ishonch Bilolning borlig'ini qamrab olgan edi. Oxiri o'lim bilan tugasa ham abadiy saodatga boshlovchi yo'lga qurilgani va ilgarilayotganiga bo'lgan samimiy ishonch. Ko'chama ko'cha ayovsiz sudralib yetkazilgan bu ozoru sitamlar kechqurun nihoyasiga yetdi. Bolalarga va'da qilingan mukofot tarqatildi. Ertasi kuni ko'chalar yana Bilolning sudrayotgan bolalarning ko'ngilxushlik maskaniga aylandi. Ular Bilolning ayamay urar, so'kar, ustiga tupurar edilar. Bilol sir boy bermasdi. Ularning yur yurlari unga "yur Allohning roziligi uchun" deya eshitilardi go'yo. Bolalar ko'chalarni aylanib chiqqach, Makkaning tashqarisiga yo'l oldilar. Makka vodiylari bo'ynida arqon bilan sudralayotgan qora tanli bir odamning va uni savalay-savalay, sudray-sudray oldiga solib haydab ketayotgan bolalarni hazin va g'amginlik bilan tomosha qilardi. Bolalar bu odamning ba'zan bir, bir, bir deyayotganini eshitsa, ba'zan "Yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan o'qing. U insonni lahta qondan yaratgandir. O'qing. Sizning Parvardigoringiz qalamni, ya'ni yozishni o'rgatgan o'ta karamli zotdir. U zot insonga uning bilmaganlarini o'rgatdi" degan tilovat quloqqa chalinardi. Bir kuni Umayya ibn Xalaf bu tomoshani o'z ko'zlari bilan ko'rish uchun keldi. Bolalar baqir chaqirib Bilolni hamon sudrab yurardilar. "Bolalar, to'xtanglar", dedi Umayya. To'xtadilar. Kattagina bir tosh keltirishni buyurdi. Bu qoyatosh ikki kishi zo'rg'a ko'taradigan darajada og'ir edi. Och va chanqoq, necha soatlardan beri tinimsiz sudrab yurilgan Bilolning chalqanchasiga yotqizdilar. Qo'l oyoqlarini arqonlar bilan ikki tomonga qoqilgan qoziqlarga bog'ladilar. Shundan keyin haligi og'ir toshni ko'tarib Bilolning ko'kragiga qo'ydilar. Bu og'ir yuk ostida Bilolning tili og'zidan osilib qolgan, ko'zlari kosasidan chiqqudek bo'lib olaygan
Bo'yin tomirlari sirilib ketgan bo'rtgan edi. Tagidan olov kabi qaynoq toshlar badanini kuydirsa, ustidan qoya tosh bosar, nafas olishiga to'sqinlik qilar edi. Butun bu jabru sitamlarga qaramay, Bilol hamon Alloh bardir deyishga urinardi. Xo'sh, qalay, hali ham Muhammadning dinida qolasanmi? Bu Umayyaning ovozi edi. Bilol esa bir gapni takrorlardi. Alloh bardir, Alloh bardir. Umayya jahl bilan tepib yubordi. Bilolning buyragi yorilib ketay dedi. Qasam ichib aytamanki, Muhammadning dinidan voz kechib, toki Lot va Uzzoga sajda qilmaguningcha shu ahvolda yotaverasan, deb baqirdi jazavada. Ammo Bilol hushidan ketgan edi. Bu gaplarni eshitdimi yoki yo'qmi noma'lum qoldi. Cho'g'day qizigan shag'al toshlar ustiga yana bir necha kun yotqizildi. Har kuni odatdagidek ustiga og'ir toshlar bostirilib qo'yilardi. Bir kuni mana shunday qiyin qistov ichida azoblanib ingrab yotar ekan, yonginasidan shunday suhbat bo'lib o'tdi. Allohdan qo'rqmaysanmi, ey Umayya? Bu bechoraga qachongacha azob berasan? Uni sen yo'ldan urding. Endi xohlasang o'zing qutqarib ol. Bo'lmasa amin bo'lki, toki o'lgunicha qiynayman. Xo'p, undan meni taklifimni eshit. Qistos ismli bir qulim bor. Xohlaysanmi, Bilolga almashaman? Roziman, yo Abu Bakr. Ammo bir shart bilan. Nima ekan sharting? Qistosning xotini bilan qizi ham meniki bo'ladi. Kelishdik. Ustiga yana 200 dirham pul ham berasan. Iymonsiz ekansan, Umayya. Insof, odamgarchilik, fazilat degan narsalardan zig'ircha ham yo'q ekan senda. Uyalmaysanmi? Oldi sotdi shu bilan tamom bo'ldi. Bo'pti, roziman, boshqa shartim yo'q. O'sha zahoti Bilolning ustidagi og'ir toshlar bir chekkaga otildi. Arqon yechildi. Abu Bakr qo'llarini madadga cho'zib Bilolning turishiga ko'maklashdi. Bilol birgalikda u yerdan uzoqlashdilar. Hazrati Abu Bakrning Bilolga aytgan ilk so'zlari shu bo'ldiki: "Bilol, Allohning roziligi uchun seni qullikdan azod qildim. Shu daqiqadan boshlab ozod va erkinsan", dedi. "Alloh sendan rozi bo'lsin, yo Abu Bakr." Abu Bakr o'zida yo'q shod holda uzoqlashib borayotgan Bilolni ko'zda yosh ila kuzatib qolar ekan, qalbining tubidan otilib chiqayotgan hamdu sanolarini buyuk mavloga arz etar edi. Allohim, senga ming shukrlar va hamdu sanolar bo'lsin. Shu onda Bilolning o'rnida men azoblanayotgan bo'lishim, ammo uningchalik sabr qilolmasligi mumkin edi, derdi. Shu damda Bilol ko'proq quvondimi yoki Abu Bakrmi, bunisi faqatgina ularni yaratgan buyuk zotga ayondir. Qullarining mezoni bu quvonch darajasini o'lchashga yetar emas. Alloh roziligi uchun bir qulni ozod etgan kishining, ozod etgan qulning har bir a'zosiga muqobil a'zolari jahannamdan ozod qilinadi. Bu ilohiy hukmga noil bo'lganlarning eng ustun, eng mukammal namunasi bu dunyoda Abu Bakr bo'lsa, oxiratda ham Abu Bakr bo'lajakdir. Alloh undan rozi bo'lsin. Abu Bakrning insoniyatga ibrat bo'larli savob ishlari birgina emas, taqdiri ilohiy lavhul mahfuzda payg'ambarlardan so'ng keladigan ilk qatorga uning ismini qayd etgandir. Jabroil aminning farishtalar yer yuziga kuzatib qolishdi. Nabiylar sultoniga Robbil olamindan navbatdagi farmon kelayotgan edi. Bir zumda Nabi Akramni vahiyning isi tutib ketdi. Nafaslari yonlaridagilarga ham eshitilarli darajada chuqur-chuqur edi.
İlohiy qudrat Sayyidul Anbiyo bo'lish vazifasini yuklagan Habibini vahiy yuborilgan olamga kirgan edi. Bir muddat o'tib, nafas olishlarining sekinlashuvidan ayon bo'ldiki, Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam vahiy holatidan chiqib, o'zlariga kela boshladilar. Payg'ambarimiz yana o'zlari yashab turgan olamga qaytarildilar. Muborak dudoqlaridan navbatdagi ilohiy hukm butun pokizaligi va samimiyligi bilan mu'minlarning qulog'iga quyila boshladi. Balayli iza yaxsha borliqni zulmatga o'rab kelayotgan kechaga qasam, yorishib ko'ringan kunduzga qasam, erkak va ayolni yaratgan zotga qasamki, shak shubhasiz sizlarning sa'y harakatlaringiz xilma-xildir. Ana endi kim o'z mol davlatidan kambag'al bechoralarga berilishi lozim bo'lgan zakot va boshqa sadaqalarni ado etsa va Allohdan qo'rqsa hamda go'zal oqibatni, ya'ni jannatni tasdiq etsa, bas biz uni oson yo'lga muyassar qilurmiz. Endi kim baxillik qilsa va o'zini Alloh huzuridagi ajr mukofotlardan behojat bilsa hamda go'zal oqibatni yolg'on desa, bas biz uni og'ir yo'lga muyassar qilurmiz va u do'zaxda halok bo'lgan vaqtida molu dunyosi unga foyda bermas. Shak shubhasiz hidoyat yolg'iz bizning zimmamizdadir. Shak shubhasiz oxirat ham dunyo ham yolg'iz biznikidir. Bas men sizlarni lovullab yonib turgan olovdan, do'zaxdan ogohlantirdim. Unga faqat haqni yolg'on degan va iymon e'tiqoddan yuz o'girgan badbaxt kimsagina kirur. O'zi pokdomon bo'lib, mol davlatini yaxshilik yo'lida sarf qiladigan taqvodor zot u do'zaxdan yiroq qilinur. Uning huzurida zimmasida biron kimsaga qaytariladigan ne'mat yo'qdir. U faqat eng oliy zot bo'lmish Parvardigorining yuzini, rizoligini istab mol davlatini sarf qilur va yaqinda Parvardigori unga ato etadigan mukofot jannatlaridan rozi bo'lur. Fallayl surasi 1-21 oyatlar. Alloh taoloning tahsinu taqdiriga munosib zot bo'lishdek bir saodatga erishgan Abu Bakr roziyallohu anhu xursandligidan ko'z yosh to'kardi. Umar qo'lidagi qamchini bir chekkaga uloqtirib, peshonasidan terlarni artar ekan, o'zi anchadan beri kaltaklayotgan Lubaynaga qarab, achinganimdan emas, charchaganim va zerikkanimdan to'xtadim. Shuni yaxshi bilib qo'y, dedi. Umar bejiz bunday demayotgan edi. Otasi Xattobning merosxo'ri sifatida unga otadan ko'p narsa meros qolgan, jumladan jasorat, kuch-quvvat, shafqatsizlik, serjahillik va shu kabi xislatlar ham ota meros edi. Lubaynaning onasi Naxdiya ham ayni tarzda kaltaklanayotgan edi. Hatto qamchi ostida ezilib ado bo'layotgan qizi Lubaynaga achinishga ham imkoni yo'q edi. Umar Lubaynani so'nggi marta insofga chaqirdi. Yana rad javobini oldi. Xo'sh, Lubayna, hozir yana savolashimni bilasanmi? Dedi tutoqib. Albatta, qolaversa bu kaltaklash sen charchamaguningcha davom etishini ham bilaman. Ammo bu azob-uqubatlar mening iymonimni yana mustahkamlaydi, xolos. Yana qamchilash boshlandi. Lubayna bilan uning onasi Naxtiya Umarning joriyalari emasdilar. Qo'shni bir beva xotinning cho'rilari edilar. Umar o'sha qo'shnisining hurmati yuzasidan bu ishga qo'l urgan, go'yo eri yo'q bir xotinning hojatini chiqarayotgandek his qilar edi o'zini.
Urganda ham ayamasdan bor kuchi bilan urardi. Bir payt jahli jazavaga aylanib, qamchini bir chetga uloqtirdi-da, qiz bechoraning tamog'iga yopishib, dag'al panjalari bilan bug'a boshladi. Lubayna Umarning qo'llarini o'zidan itarar, bo'g'zini bo'shatishga urinar edi. Ammo uning qarshiligi uzoqqa cho'zilmadi. Sal o'tmay zaif qo'llari bo'shashdi. Shalvirab tushdi va Lubaynaga yerga yiqildi. Umar uni o'lib qolgan bo'lsa kerak degan xayol bilan qo'yib yubordi. Ammo hali ham jahlidan tushmagan edi. Qo'rquv va dahshat ichida qizining ahvolini kuzatayotgan onasining ustiga yopirildi. Uni ham bo'g'ib hushidan ketkizdi. Oradan kunlar o'tdi. Ona bola bir kuni ko'p qo'l tegirmonida bug'doyni un qilayotgan edilar. Xo'jayinlari bo'lmiş ayol tepalarida turib olib bu sho'rliklarni haqorat etardi. Agar ota bobolarimizning diniga qaytmaydigan bo'lsalaringiz, sizlarga kun berish yo'q, yo o'lib qutulasizlar, yo o'zlaringizga o'xshagan bitta dinsiz kelib sotib olsa. Shu payt yon atroflaridan shaxdam bir ovoz yangradi. Juda soz, men ularni sotib olaman, gapirayotgan Hazrati Abu Bakr edi. Savdo bir zumda tugadi. Lubayna va Naxtiya o'zlarida yo'q xursand edilar. Ishingizni tashlang. Har ikkalangizni ham Allohning roziligi yo'lida ozod qildim. Shu daqiqadan e'tiboran erkinsizlar. Cho'rilar bir onda yangi hayotga qadam bosgan edilar. Ijozat bering, shu ishimizni tugatsak-da, so'ngra bu yerdan ketsak. Endi bu yog'i o'zlaringa havola. Hazrati Abu Bakr atrofini o'rab olgan farishtalarning duolariyu Allohning roziligiga erishgan edi. Uning haqqiga chin ko'ngildan o'qilgan duoyu iltijolar Mavloning yuksak dargohiga yetib borgan eng maqbul duolar qatoridan o'rin olgan edi. Inshaalloh. Ona bola bu uyda cho'rilik bilan bog'langan va hurriyatga erishish bilan natijalangan so'nggi ishlarini tugatar ekan ham u zolim ayolning ham Umarning g'azabidan qutulganliklariga tinmay shukr qilar edilar. Ulug' zot bo'lmiş Abu Bakrning ortidan zo'r havas va minnatdorlik tuyg'ulari ila uzoq vaqt qarab qoldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni Ka'baga yaqin bir yerda namoz o'qiyotgan edilar. Amr ibn Hishob, ya'ni Abu Jahl chidab o'tira olmadi. Nimadir qilib bo'lsa-da janjal chiqargisi keldi. Asabiy holatda payg'ambarimizning ustilariga bostirib keldi. Bundan keyin yana shu yerda namoz o'qiyotganingni ko'rgudek bo'lsam, holingga voy dedi dahshat bilan. Bordi-yu qaysarlik qilsang, qavmimni, qabilamni yordamga chaqirib bo'lsa ham bu yerdan haydab chiqaraman. Holbuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Amr ibn Hishomning duq po'psasi tufayli vazifasini tark etolmas, namozni to'xtata olmas edilar. Chunki u kishiga vazifa yuklangan, payg'ambar qilib jo'natgan zot Amr emas, binobarin Muhammad sallallohu alayhi vasallam uylariga qaytib kelganlarida Jabroil amin janobi haqning salomini navbatdagi vahiyni keltirdi. Bu vahiy ilk bor tushirilgan 5ta oyatning davomi edi. Dar haqiqat inson o'zini boy behojat ko'rgach albatta tug'yonga tushar, haddidan oshar. Albatta yolg'iz Parvardigoringa qaytishing bordir. Ey inson, bir bandani, ya'ni Muhammad alayhissalomni namoz o'qigan vaqtida namozidan to'sadigan kimsani ko'rdingmi? Xabar berginchi, agar u namoz o'qiguvchi o'zi to'g'ri yo'lda bo'lsa yoki
o'zgalarni taqvoga buyursa, uni namozdan va taqvodan to'sgan kimsa halok bo'lmasmi? Xabar berginchi, agar u namozdan to'suvchi kimsa Allohning kitobini yolg'on desa va yuz o'girsa, albatta Alloh uning barcha qilmishlarini ko'rib turishini bilmasmi? Yo'q, qasamki, agar u banda gumrohlikdan to'xtamasa, albatta biz uning peshona sochidan, o'sha yolg'onchi adashgan peshona sochidan tutarmizda jahannamga otarmiz. Bas, u o'zining jamoasini yordamga chaqiraversin. Biz esa azob farishtalarini chaqirajakmiz. Yo'q, siz unga itoat etmang va Allohga sajda ibodat qilib, u zotga yaqin bo'ling. Rahmon surasi 1-9 oyatlar. Bir kuni son jihatidan hali uncha ko'p bo'lmagan sahobalar suhbatlashib o'tirar edilar. Suhbat orasida Xudo haqqi, qurayshliklar Qur'onning ochiq oydin o'qilganini hali biron marta ham eshitganlari yo'q. Biron mart yigit o'rtaga chiqib Qur'ondan tilovat qilsa zo'r ish bo'lardi-da, dedilar. Kichkina bo'yli, ozg'ingina bir odam otilib chiqdi. Mana men tilovat qilaman, dedi. Bu odam Uqba ibn Abu Muaytning sobiq quli Abdulloh ibn Mas'ud edi. Yo'q, u shunday bir odam bo'lsinki, toki boshiga biror falokat tushsa, orqasida madad beradigan kishi tursin, deyishdi. Meni Alloh o'z panohida asraydi, deya javob qildi Abdulloh va o'rtaga chiqdi. Masjidi haramga kirdi. Baland ovoz bilan avval Bismillahir Rohmanir Rohim dedi va Ar-Rohmanul Allamal Qur'on deya tilovat qila boshladi. Odamlar orasida nimalar deyapti? Ibn Ummu Abid, shoshmay tur, eshitaylikchi, degan ovozlar eshitildi. Abdulloh bor kuchi bilan baqirib Qur'onni tilovat qilar edi. Mehribon Alloh Qur'onni ta'lim berdi. U zot insoniyatni yaratib, unga dilidagi maqsadini ayon eta olish uchun bayonni, nutqni ta'lim berdi. Quyosh ham, oy ham aniq hisob o'lchov bilan joriy bo'lur. O't o'lan ham, dov daraxt ham yolg'iz Allohga sajda qilur, bo'ysunur. U zot osmonni baland qilib qo'ydi va sizlar tosh tarozuda tug'yonga tushmasliklaringiz, ya'ni o'zgalarga zulm qilmasliklaringiz uchun mezon tarozini o'rnatdi. Ey insonlar, o'zaro oldi berdi muomalalaringizda to'g'ri adolat bilan tortinglar va tarozidan urib qolmanglar. Alaq surasi 619. Ibn Mas'ud ortiq davom ettira olmadi. Bu odam Muhammaddan o'rgangan narsalarini o'qiyotgan bo'lmasin tag'in, deya xavotirlik bilan berilgan savolga, ha, gapingiz to'g'ri, men hozirgina tilovat qilgan Qur'on oyatlarini bizga Muhammad Rasululloh o'rgatdilar, deb javob qildi. Shu payt bir to'da odam Abdullohning ustiga bostirib kela boshladi. Uni yerga yotqizib ayamay do'pposlay ketdi. Bir muncha kaltaklab xumordan chiqdi shekilli, to'da uni o'z holiga qo'yib tarqaldi. Ibn Mas'udning yuz ko'zi shishib ketgan edi. Birodarlarining huzuriga kelganda ular nima bo'lganini darrov sezdilar. Biz mana shu ahvolga tushishdan qo'rqqan edik, ey Abdulloh. Menga hech narsa bo'lgani yo'q, dedi Ibn Mas'ud. Men ulardan ancha ustun ekanligimni ayovsiz kaltaklayotganlarida ham his etib turdim. Istasangiz ertaga ham yana ularni Qur'onni tinglashga majbur qilishim mumkin. Bas, yetar endi. Sen
zimmenge tushganini ziyoda qilib bajarding. Qurayshliklarning oqsoqollari-yu aslzodalari Makkada yuzaga kelgan vaziyatdan g'oyat bezovta edilar. O'rtaga chiqqan bu kundan kunga mustahkamlanayotgan tarafdorlari tobora ko'payib borayotgan bu din bir kun kelib boshlariga bir balo keltirishidan qo'llaridagi kuch-qudratdan ham mahrum etib oddiy insonlarga aylantirib qo'yishidan qattiq qo'rqa boshladilar. Bu ketishda kechagina bir chaqalik qadri bo'lmagan qullar, joriyalar ertaga boshlariga chiqib obro'-e'tiborli kishilarga aylanishlari, ular bilan teng va hatto ustun bo'lib ketishlari hech gap emas edi. Birov odam o'rnida ko'rmagan Bilol singari Ibn Umma Abd kabi qullarning cho'ponlarning oxiratda havas qilsa arzigudek mavqelarga erishishi haqidagi mish-mishlar juda keng tarqaldi. Shuning uchun temirni qizig'ida bos deganlaridek o'z vaqtida bu ofatning oldini olish kerak degan fikrda edi bu aslzodalar. Valid ibn Mug'ira boshchiligida yoshi ulug'roq bir necha kishi Abu Tolibning eshigini qoqib, birpas u yoq bu yoqdan gaplashib o'tirdilar. So'ngra gap jiyani o'rtaga chiqargan yangi dinga borib taqaldi. Jiyaning bizning ilohlarimizga til tekkizdi, ularni haqorat qildi, bizning aqli raso kishilarimizni ahmoqlikda aybladi. Akani ukadan ajratdi, farzandni otaga, qulni xo'jayinga dushman qildi. Biz oramizdagi qarindoshlik aloqalariga futur yetmasin deya bu muammoni o'zing hal etishingni so'rab keldik. Kechagi kungacha yaxshigina davom etib kelgan do'stligimiz buzilmasa deymiz, deyishdi. Abu Tolib bir kun shunday bir yo'qlov bo'lishini, mana shunday bir taklif ham aytilishini bilardi. Suyukli jiyaniga so'zi o'tadigan kishi sifatida amakilari orasidan uni tanlashlari ham tabiiy edi. Abu Tolib, ular kutgandek, sizlarning diningiz mening ham dinimdir, sizlarning ma'budlaringiz mening ham ma'budimdir. Bu muammo sizni qanchalik bezovta qilsa, meni ham shunchalik tashvishlantiradi. Shu bois bu masalani menga qo'yib beravering. Jiyanimning popugini pasaytirib qo'yish mening vazifam demadi. Zotan bunday deya olmasdi ham o'rniga. Haqlisizlar, gaplaringiz to'g'ri, deyishdan nariga o'tmadi. Bular shunchaki taskin beruvchi so'zlar edi xolos. Bu muammoni qanchalik tez hal qilsang, shunchalik yaxshi bo'ladi, ey Abu Tolib, deyishdi. Kelganlar yana xayrlashib chiqib ketishdi. Yo'lda borisharkan oralarida birlari, nima deysan ey Amir, xomish ko'rinasan, deb qoldi. Amir ibn Hishom quruqqina javob qildi. Nimaga xursand bo'lishim kerak ekan? Axir bu odam sizlarning so'zlaringizga qarab turib, yosh bolani avragandek avrab chiqarib yubordi-ku, dedi va qo'shimcha qildi. Abu Tolib shu kungacha bu ishlardan bexabar edi deb o'ylaysizlarmi? Uning Muhammadni to'xtatish niyati bo'lganida bugungacha qo'l qovushtirib o'tirarmidi? Mana ko'rasizlar, Abu Tolib uning yo'liga kirmasa ham unga yordam berib himoya qilishda davom etaveradi. Bu so'zlarimga yaqin orada ishonasizlar. Amirning bu so'zlari ba'zilarni ajablantirdi, boshqalarni o'ylantirib qo'ydi. Umayya ibn Xalaf, "Ey Hishom, ilohim so'zlaring noto'g'ri bo'lib chiqsin," dedi. "Qani endi yanglishgan bo'lsam?" Abu Tolib mehmonlarni kuzatgach peshonasini qashladi. Endi buyuk bir sinov ostonasiga kelib qolganini his etdi. Jiyani bu ishga kirishar ekan niyati jiddiy bir mojaroni boshlash bo'lmagani kundek ravshan edi.
ilohiy bir maqomdan farmon olganiga Abu Tolibning shubhasi yo'q. Shu bois bu da'vodan voz kechmasligi aniq. Kelgan mehmonlarning esa bu da'voga qo'shilishlariga umid ham qilib bo'lmasdi. Abu Tolib ikki o't orasiga tushib qoldi. O'zini panaga olib, "Meni bu ishlarga aralashtirmanglar. Nima ikki muammo bo'lsa, o'zaro hal qilib olaveringlar ham" deya olmas edi. Amr ibn Hishomning nabiylar sarvariga ikkinchi marta "Bu yerda namoz o'qiganingni ko'rmay" deb do'q po'pisa qilganidan keyin tushirilgan oyatlar aylanib aylanib uning qulog'iga ham yetib bordi. O'ta jahldor va jangari odam bo'lgan Amr bularni eshitib g'azabdan ko'karib ketdi. Atrofda esa uni yanada asabiylashtirishni, yanada gijgishlashni istovchilar turar edi. Har doim "Shu yerda namoz o'qiyveraman" deganmish. "Sen unga hech narsa qila olmaysan, chunki azob farishtalari kelib, sochlaringdan tortib jahannamga itarib yuborar emish." Bu gaplarni eshitgan sari Amr o'zini haqoratlangandek his etardi. "Ortiq so'zga hojat yo'q" deb baqirdi bir kuni. "Qasam ichib aytamanki, uni bu yerda namoz o'qiyotganini ko'rsam, oyoqlarim bilan bo'ynini ezg'ilab, burnini yerga ishqalayman."